Voh, ana videoni ham boshladik. Xullas, hammaga salom, sizlar bilan Green Minecraft. IKF, Indifera, Utapachapa, Vatsini, Rangi, Tangi, Tangi, IKF. Ha, nima bo'lyapti, nima bo'lyapti, nima bo'lyapti? Ha, Man xursandman bugun. Qandaysan, Green, zo'rmi? Ha, zo'r, nima bo'lyapti? Man tovarni olib keldim. Endi magazin ochaman. Sanmi? Santaga ilon o'tdim men. San ayniqsa ano Telegramdan ano eshitdingiz shu gapni? Ha? U gap fake garang. Kartangni o'tkazdingmi san? 100 000 dollar o'tkazdim. Ha, ishlagan pullaringni tikiyordingmi? Ha? Ya, garang ular mashinani qaragan telefoningga pulingni yechib ketgan bo'ladi. Ha, sariga. Ya. Bir haftada puling keladi. Ular pulingni yechib ketadi ular, garang. Ya. Xullas, GTA ligasi yo'llayapmiz. Короче, ancha bo'ldi video joylamaganimga. Shuning uchun mana bugun video joylashga qaror qildim. Shu videolarni Ammo joylaman. seni bo'ldi, Green. Man nima qildim senga? San menga Man senga eshitmadim, yani man hozir Minecraft qilaman. Qo'limda bu qaydanimi? Man hech nima bilmayman, yo'qolay oldimdan. Militsiyaga telefon olaman. Man ishlarimni qilishim kerak. Man chet el do'stim bor, militsiyaga ishlaydi. Qamatamiz. Mana tu o'ylama, man rasmiy qanday aytib yesam hamma yo'qolasan. San Hozir shunday aytib yesam, bilasanmi nima bo'ladi? Voy, hozir meri borsan. San bermasin. Man mer bo'lib bo'lganman. Qisqasi oyligingni bermayman. Shuni aytib oyligingni bermayman. Sen masalan shunday telefon qilib Santadan so'ragin. Ha, mer Green deydi. Shuni so'ragin. So'ra, so'ra, so'ra deydi. Santan. Yarim Green olsana. Bitta Telegram kanal tavsiya berdi. 100 000 dollar pulni tashlab. Tashlamagandan keyin qulab ketdi puli. Berdi. Ana, esingmi? Chiqarsizmi? Ana, nima bu? Ha, oyligini ko'p chiqar ekansan. Santa aytdi, ishonmasang so'ra. Alo. Ha, Santa. Alo, qandaysan? Ha, zo'r. Ha, nima bo'ldi? Ishdan bo'lgani yo'q. Житель alak ketibsan 100 000 dollarga. Yo'q, u bitta Telegram kanal bor-ku, bilasanmi? Ha. San ham bir marta uchrab qolavering. Ha. Короче, o'shanga ana qilgan. Ichida o'shanga Ha, fakeligini aytmadingmi? Yo'q, o'zi aytdi birinchi. Man ko'p bola pul qilib ishladim. 10 ming dollar pulni, 100 ming dollar pulni tikyoribdi. Keyin ana qilgan. Keyin hozir mandan to'qiyapti. Ha, necha pul berapsan ularga oylik? Ikkisidak yuz beradi. Shunga 300 qilib. Man buncha pulni qayerdan topaman? To'xta. Man buncha pulni qayerdan topaman? Da o'zim beraman keyin. Ha, degan o'zimni O'zingda ham buncha pul yo'q. Shura. Atay yeyishga non, ton, qara, qara, video yozib qolaman. Hamma joyini to'g'irlab qo'yganman, qara. Aytmoqchi, manga xabarlarni bitta sandiqqa joylashtir, hamma yiqqa anolaringni, sabzi pavzilarni. Qayerqa joylashtir? Qayerqa joylashtir? Bitta sandiq top, o'shandan keyin ichiga sol. Solib qo'yib qo'ysang, qishloq chikkasiga уже ana yuborganman. Olib ketadi. Agar ja ana sizlarga oziq-ovqat yetmayotgan bo'lsa, boshqa Yetadi, ya, вообще ko'p. Jodugarni o'yin oldidan ochsanglar bular. Ha. Qo'ziqorin biznes qil. Zo'r pul topasan. Man oyligingni dahshat qilib chiqarib beraman. Mana eksport qilib. Ha, hali hozir obunachilar video olayotgandim, shu вообще uncha video chiqarolmadim, ishlarim вообще ko'payib qoldi-da. Bilmayman, ha, maktab, repetitor. Qara, o'zi man ertalab 6ga turaman. Keyin maktab chiqib Ko'paygan-ku, уже anoqida sandiq odam. Anolar. Sotyor, tarvuz, parvuz, ana qo'yyor. Ha, qilaman. Житель ham bir-biriga o'xshagan ahmoqda. Hamma житель, hamma qishloqda житель ahmoq. Yaxshi, bitta bizlar житель larimiz bir-biridan garang. Mayaram. To'g'rimi, житель? Ya o'zing qaraysan, yo'qsan. Mana qarang, житель lar buzib o'tiribdi, qara, boshqacha nimadirlar qilib. Battar. Urma, urma. Ha, Mayaram. Seni bir soatga tovar chekishga beraymi? Yo, to'g'ri. Almas, palmas olib olasanmi? Yo'q, almaslar yetadi. Hamma almas seyfda. O'ylama. Qani, qani, qani ko'raylik. Yo, uni kelasi video ko'rsataman. Voy, bular Hozir jim seyf. Jim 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 jim. Hozir житель lar bo'lsanda, житель lar sen puxtaligini bilmaysan. Xo'sh, uyingizga ko'proq borish kerak. Hozir suraman. O'yla, o'yla, uyimni tagiga emas. Mayli. Uy tarafga qarab bor. Qandaydimi? O'g'lim yig'ilsin. Keyin Ha, bo'pti. Bo'pti. Ana keyin hopdan житель lar qarang. Xullas, bolalar, ko'rdinglar. Hozir biza Voy, qaroqchi. Xonamizdagi Jim, jim, bola, qaranglar, hozir eshitamiz. Kechqurun uyni tagini qilib sandiq bo'lishi mumkin. Xazinasini qo'llaymiz. Puxta yesib qo'ymagan bo'lsa bo'ldi. Bola, hozir tez uyga kirib olib. Hozir житель lar anaqa ko'rsataman. O, житель lar qandaydir gapirgandek bo'ldimi? Voy, yo'q, gapirgan yo'q. Ha, do'stim, qandaysan? Mana ular nima dedi? Manga eshitildi. Sen haqiqatni aytasan har doim. Ayt. Ikkita sabzi severaman, aytaman. Aytay, do'stim. Beraman, ikkita. Ha, beraman. Xullas, ular kechqurun sari uyini tagini kovlab, xazinani o'g'irlab ketmoqchi. Yo'q, ular xazinamni bilmaydi, xazinam yer tagiga emasku, bo'ldi-da. Ha, uyiga oshirgansan. Ha. Ha, bo'ldi-da, uy tagidan kovlab kiradi, xazinani topadi. Mayli, shunaqa qilolmaydi. Menga so'rasga ketyapman, bechorasi. Chiq. O, urmang, yo'q. Chiq. O'zimizni tashlaymiz. Dur, yo'q deysan, yo'q deysan. Man bilimdoyman, bilimdoy. Qara, детский. So'kinyapsanmi? Sanga nima? O'zi salla mani so'kinishga majbur qilasanlar. Asabimni har doim buzasanlar. Bitta нормальный video olaman desam ham ololmayman. Yes, salla tarbiya degan onangni. Hurmat qilay. Onadan oldi, sariqaga bordi. Ama yana. Ha. Sen bir anavi jo'jalarni uyiga o'tib, qo'ziqorin biznes qilmoqchisan. O'tiraman, video tugasin. Keyin qaranglar. Anavi nimachida qishloqlar. Mana butun qishloqda anavi склад qilmoqchi biz. Hamma oziq ovqat, hamma narsa ashaqqa turadi. Tushundinglarmi? Ko'ringlar, sizlar mani uyim. Masala uy emas, o'zi bas seyf bo'lishi kerak. Hamma pul narsa ashaqqa turadi. Tushundinglarmi? Mani uyim demayman. Yo'qali, salla o'yin qilyapti. Qara. O'yin bu. Mana u temirchiniki bo'lsa, mana u temirchi olgan bo'lsa, mana uyda. Mana uyda ana nechida ustoz qaysidir ana житель olgan bo'lsa, mana joylarni ham ana житель olgan bo'lsa, mana ulardan qishloqlar olgan bo'lsa, mana shuncha uy yetarki. Laboratoriyasi mani uyimda. Laboratoriyachi bo'lsang hamda anaqa ham uy har xil xohlasanglar yana uy qurib beraman o'zlaringga. Chunki qishlog'imiz ahil unoq. Bu o'zim olmayapman, salla qanday beraman. Bag'da qaranglar nima qilaman. Aytaymi? Bag'da qaranglar. Sartar uyi. Ya, Sartar uyi, baq to'g'ri. Xullas, mana ana shunday qilamiz. Xullas, hozir videoni ham to'xtatamiz. Keyin hammaga xayr, do'stlarlar. Video olibsan. Umuman to'g'ri. Xayr, do'stlar. Yaxshi ko'ringlar. Like va подписка Video bosish. Like va obuna bo'lsanglar, bo'lmasa bo'q bo'lib qolasizlar. Hammaga xayr.